yurishni boshlagan farzandingizdan boshlab 15-16 yoshgacha bo'lgan o'g'il va qiz farzandingiz uchun qishki bahorgi oyoq kiyimlarni juda ham katta skidka narxida asos bersam yoqadimi? Yoqadi-yu, to'g'rimi? Juda ham zo'r sifatga ega. Hamma variantimizda xohlaysanglar krossovkalar, xohlaysanglar o'gilar, xohlaysanglar mana shunaqa shirindan shakar o'g'il va qiz bola farzandingiz uchun oyoq kiyimlarimizga qaranglar. Eng kamida ko'rib turganingizdek 150 200 mingdan sotilishi kerak bo'lgan oyoq kiyimlarimiz. Ushbu qatordagi variantlarimiz ham mana. Birinchi qatordagi variantlarimiz ham mana bularni qaranglar. Onajon, o'zingizlar bilasizlar, ular 200 mingdan ham yuqori sotilishi kerak bo'lgan modellarimiz. Mana ugichalarimizni qaranglar. Ko'ryapsizlar, mana etichalarimizni qaranglar. Bugun mayli hali hammasi emas, o'rta pastliklarni shirindan shakarligini ko'ryapsizlarmi? Brend variantlari deysizlar, mana Christian Dior. Xohlaysanglar mana bunaqa однотонный variantlar, krossovkalar, hammasi Xitoyniki ishlab chiqarishda bo'ylamanglar. Hozir aytayotgan narx ham to'g'ri ishlab chiqarish narxi bo'lishi mumkin, lekin tovarimiz Xitoy, sifati zo'r bo'lgan oyoq kiyimlari 200 mingdan demayamiz, atiga 100 ming so'm evaziga farzandingizni xursand qilgan holda topib ketsangiz bo'ladi. Narximizda, tovarlarimizda yoqqan bo'lsa, vibrant ko'pligini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Albatta, layklarni bosgan holda tezroq dunyo shopga shoshilib kelinglar. Sababi do'konimizda xohlaysanglar ayollar, xohlaysanglar erkaklar, xohlaysanglar o'zingizlar, xohlaysanglar farzandinglar uchun shunaqa zo'r sifatga ega bo'lgan oyoq kiyimlar, kiyim-kechiklar hammasi bor.